Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kral brend obunachilari, ko'rib turganingizdek, toza tovarlarimiz kelishda davom etadi. Xudo xohlasa, ko'p mijozlarimiz президентский plashlarni so'raydi. Kiyib turganimdek президентский plashlar, рубашка lar, keyin bahor mavsumiga, yoz mavsumiga to'g'ri keladigan chalur ko'ylaklarimiz hammasidan keldi. Kelasa bemalol bizdan xarid qilaverasizlar. Xudo xohlasa, tovarlarimizni taxlab, tuzishtirib qo'yamiz, do'stlar. Videoni oxiridan ko'rsangizlar, nechik tovarlar keldi, bir qator sizlarga обзор qilib beraman. Xudo xohlasa bularni tushirib taxlashtiramiz, do'stlar. Очки deysizlarmi, президентский plash deysizlarmi, har xil turdagi kiyimlarimiz kelib turibdi. Bahora, yoza to'g'ri keladi. YouTube kanalimizga a'zo bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Instagramimizga ham a'zo bo'lib qo'yinglar. Men sizlarga yaxshi mahsulotlarni обзор qilib beraman. Yana ham arzon bahoda xarid qilib bilasizlar. Xohlasangizlar, viloyatlardan bo'lsangizlar, bu tez pochta orqali jo'natib beramiz, do'stlar. Xo'sh, hurmatli obunachilarimiz, xudo xohlasa sizlarga ichanni ko'rsatib chiqaman bir qator. Toza tovarlarimiz kelishda davom etadi. Ko'rib turganingizdek, bizada toza tovarlar parch, ya'ni ko'p degani, do'stlar. Ko'rib turgan holatda президентский plashlarimiz keldi. Biza kelgan vaqtimizda ko'p odamlarga yetmay qolib, размер lar topilmay qoladi. Президентский plashni uzuni deysam, kaltasi deysam, klassik chalur deysam, keyin очки deysam, aksessuar, духи, dezodorant, hamma turdagi kiyimlarimiz kelgan. Xudo xohlasa bular hali ochilmay turibdi, ichana giramiz. Sizlar bilan bir qator ochilib turgan tovarlarni bir qator обзор qilib beraman, do'stlar. Ko'rib turgan oyoq kiyimlarimiz ham hammasi Xitoy mahsulotlari bo'ladi, do'stlar. Yuring. Buni hozir bir qaychini olib, xudo xohlasa sizlarga ochib beraman endi, do'stlar. Bu yoqda yana oyoq kiyimlarimiz ochilib turibdi. Mikamelo brendindagi великан размер ham bor, o'rta размер lar ham bor. Narxi 240 ming so'mdan bo'lib turibdi. Великан endi sal qimmatroq, bular 240 ming so'm. 240 ming so'mdan kelib ko'rib bemalol bizdan xarid qilaverasizlar. Xudo xohlasa очки larimiz ham hamda очки larimiz ham jarayoni ketib turibdi. Xohlagan turdagi очки larni yarashtirishmadi, kommentariy yozib qoldirasiz. Ochib taxlashtirib turishtirib turibmiz. Sizlarga videoni oxiridan ko'rsangizlar, nov narsa keldi, necha so'mdan bo'lib turibdi, bir qator обзор qilib beraman, do'stlar. Oyoq kiyimlarimizga e'tibor beradigan bo'lsak, hozirda bahorgi mavsumga to'g'ri keladigan сеточный variantdagilar ham kelgan. Ko'rib turganingizdek, сеточный variantdagi yozda ham kiysangizlar bo'ladi, bahorda ham kiysangizlar bo'ladi. Xohlasangizlar kuyov bolalar ham to'g'ri keladi, xohlasangizlar oddiy kundalik kiymak ham to'g'ri keladi. Mekamelo brendidan 240 ming so'mdan oyoq kiyimlarimiz kelgan, do'stlar. Videoni ko'rishda davom qiling. Do'stlar, ko'rdingizlar, ko'chadagi toza tovarlarimiz kelgan edi. Xudo xohlasa bularning baholarini chiqardik. Hammasini bir qator обзор qilib beraman. Hozirda замша variantdagi Xitoy mahsuloti bo'lgan Mekamelo brendidagi oyoq kiyimlarimizni sizlarga обзор qilib beraman. Hozir mana klassik kiyimlar bilan to'g'ri keladigan, pol klassik kiyimlar bilan to'g'ri keladigan mokasinlarimizni ko'rib chiqamiz. Baholarini ham aytib o'taman. Hozirda президентский plashlarimiz kelgan, ustimdagi 290 ming so'mdan kelib bemalol bizdan xarid qilaverasizlar. Keyin 175 ming, 170 ming so'mga Vacconi brendidagi ko'ylakimiz ham bor. Oyoq kiyimimizga e'tibor beringlar. Oyoq kiyimimiz ham Mecamelo'ni originali bo'ladi, замша varianti, do'stlar. Ko'rib turganingiz sifatli xiylasi bo'ladi. Ustilari чистый, натуральный замша, yumshoq, setkali bo'ladi. Xohlasangizlar bahor ham kiysangizlar bo'ladi, xohlasangizlar yoz ham kiysangizlar to'g'ri keladi. Подошва lari гелевый подошва bo'ladi. Ko'rib turganingizdek sifatli qilib ishlangan. Размер larına keladigan bo'lsak, 40 размер dan boshlab 45 размер dan bor. Qora цвет ini ko'rdingizlar, синий цвет i bor. Синий цвет i bu sal уже uzunroq chiqqan, do'stlar. Модный roq, chiroyli bo'lib, qo'shila bo'lib turadi. Tumaloq varianti, tikilishlaridan e'tibor beringlar, sifatli qilib ishlangan. Подошва lar ham yaxshi. Do'stlar, originali bo'ladi. Buni китайский versiyasi ham, китайский versiyani подделка si ham bor. Uni narxi 210 ming so'm. Bularning narxi 240 ming so'mdan kelib bizdan bemalol xarid qilaverasizlar. Ko'rib turgan modelingizni замша ni, elda tumalakni qorasi, синий si bor. Keyin nabuk bor, nabuk materiali, yonboshlari tikilgan. Размер i 40 dan 45 размер dan bor. Buni ham narxi 240 ming so'mdan kelib bemalol xarid qilaverasizlar. Xudo xohlasa великан larimiz ham kelgan, великан larimiz ham bir qator обзор qilib beraman. Hozirda серый цвет i bor, nabukni, keyin oqi bor, ko'rib turganingizdek сеточный. Keyin yashil цвет i kelgan, keyin qora цвет lari bor, do'stlar. Kelasa hozirda shu videoni ko'rib turibsizlar, do'konimizda toza tovarlar ko'p. Agar shu videodan skrinshot qilib olsangizlar, viloyatlardan bo'lsangizlar, bu tez pochta orqali доставка qilsak bo'ladi, do'stlar. Agar Xorazmdan bo'lsangizlar, video oxirida manzilni qo'yib o'tamiz. Manzilni ko'rib, do'konimizga kelib, kiyib ko'rib xarid qilsangizlar bo'ladi. Do'stlar, shu Mekamelo brendidagi oyoq kiyimlarni. Kim necha yil kiygan, kommentariyada yozib qoldiringlar. Ko'p mijozlarimiz 1 yil kiyadi, ko'p mijozlarimiz 2 yil kiyadi. Nima uchun desa, bu originali bo'ladi, do'stlar. Подделка si ham bor bizani do'konimizda. Uni narxi arzon, 210 000 so'mdan, originallari 240 000 so'mdan. Kelib bemalol xarid qilsangizlar bo'ladi. Kral Brend qachon значит? Kral Brend 9 etajli дом ni, binoni birinchi etajida joylashgan. Hozir biz 9 etajindamiz. Sizlarga manzil tushuntirjakmiz. Yanada yaqinroq, yanada osonroq topishingiz uchun. Qaranglar, Oxun buva masjidi, bu yo'lni to'g'ri o'zi Gullan yo'lini olib chiqadi. Ishi yo'lni to'g'ri o'zi burilmasdan to'g'ridan to'g'ri ketsangiz, Gullan yo'lini olib chiqadi. Shu chorraha esa Murod Maqsad chorrahasi hisoblanadi. Chorrahada Kral Brend manzili joylashgan. Ya'ni bizani do'konni yine shu mashinalar turgan yerdan ko'rishingiz mumkin. Shu Kral Brendni yangi manzili. Hammaga ma'lum Tomaris Nur gipermarketi, Jaloliddin Manguberdi haykalini bilasizlar, to'g'rimi? Yine qarang, ishi yo'l hammasi shunga olib boradi. Ishi yo'l bo'ylab ketadigan bo'lsangiz, ana to'rinda ana даже gipermarket ham ko'rinadi. Yaxshilab qarasangiz, 9 etaj ham ko'rinadi. Azizlar, xuddi ana seri bo'lib turgan дом lar вечерний ярмарка ning дом i. Ishi yo'l Jaloliddin Manguberdi yodgorligini oldindan to'g'ridan to'g'ri Kral Brendga keladi. Siz Jaloliddin Manguberdi o'ng qo'lingizda qoladi, Tomaris Nur chap qo'lingizda qoladi. To'g'ridan to'g'ri burilmay kelsangizlar, Kral Brendni manzilina, Murod Maqsad перекрёстка sina duch kelasizlar. Ya'ni topishingiz yanada oson. Yana hammaga ma'lum Beshni ko'piri, Shovot yo'lidan o'tasizlar. Даже bu tomondan Xonqa tarafdan kelsangizlar ham oson bo'ladi. Ya'ni ishi yo'lni to'g'ri o'zi Beshni ko'pirini sizlarni olib chiqib qo'yadi. Topish shu darajada osonki, faqat shu videoni ko'rdingizmi, yo'lga tushish qoladi, xolos. Beruniy tomondan keladigan, обходной yo'ldan keladigan bo'lsangizlar, kardiologiyaning yo'li, ishi yo'l kardiologiyaning yo'lini olib chiqadi. Ya'ni yurak больница ning yo'lini olib chiqadi. Обходной кольцевой yo'ldan kelaman desangizlar ham, to'g'ri shu yo'l orqali kelasizlar, shundan aylanasizlar, Kral Brendni yanada manzili. Shu darajada topish osonki, agarda Murod Maqsad перекрёстка sini qoidasini, правила sini tushunadigan bo'lsangizlar, sizlar uchun shu darajada oson bo'ladi. Ya'ni agar gechda keladigan bo'lsangizlar, gechda chorraha bo'ylab yop-yorug' bo'lib, chiroyli bo'lib, sizni ko'zingizga chalinadigan bo'lib ko'rinib turadi. Bu tomon esa kardiologiya tomon. Ya'ni kardiologiyadan kelish shu darajada oson. Bunda esa Doninon. Unda esa u ishi дом ni ko'rib turibmisizlar, yana bitgan дом. Shuni oldinda sal o'tgandan keyin Toshkent стоянка hisoblanadi. Ya'ni to'yxonalar ham ko'p yerda. Omad to'yxonasi bor, Bobur to'yxonasi bor balki. Shu to'yxonalardan kelishingizda ish chorrahadan o'tasizda, unda bir chorraha qoladi. Shundan yana aylanib ish yerga kelasizlar. Yana Murod Maqsad перекрёстка si bo'ladi. Ya'ni Kral Brendni yangilangan, yangi dizaynda ishlangan yangi do'konidan birisi bo'ladi, azizlar. Topishingiz shu darajada oson. Bu videoni ko'rgandan keyin kommentariya ostina "Место ni topdim" deb yozsangizlar ham bo'ladi. Ya'ni "Место nerda, место nerda, lokatsiya tashlanglar" deb aytadilar. Shu darajada zo'r etib tushuntirdik deb o'ylayman, xudo xohlasa.